2021 yil uchun tasdiqlangan O'zbekiston Respublikasi davlat byudjeti parametrlari yana qo'shimcha 12.6 trillion so'mga oshirildi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining yalpi majlisida deputatlar ushbu o'zgarishni ma'qullashdi. Ya'ni ushbu yalpi majlisning o'zida 2021 yil uchun davlat byudjeti to'g'risidagi qonunga o'zgartirish kiritish haqidagi qonun loyihasi 3 o'qishda ko'rib chiqilib ma'qullandi. Ta'kidlandiki, qonun loyihasi bilan ijtimoiy iqtisodiy vaziyatdan kelib chiqib ijrosini kechiktirib bo'lmaydigan muhim loyihalarga zarur mablag'lar ajratilmoqda. Moliya vaziri Timur Ishmetov mablag' ajratilayotgan yo'nalishlarga to'xtalib o'tdi. Bo'lmish hududlarda birlamchi va ixtisoslashgan tibbiy yordam ko'rsatish va ehtiyojmand aholi uchun skrining va davolash tadbirlariga xususiy shifoxonalarga subsidiyalar ajratish uchun 50 milliard so'm. Endokrin kasalliklarini erta aniqlash va davolash hamda muassasalarning moddiy texnika bazasini mustahkamlashga 124.2 milliard so'm. Erkin iqtisodiy zonalar va kichik sanoat zonalarini zarur infratuzilmalar bilan ta'minlashga qo'shimcha 350 milliard so'm. Turizm obyektlari atrofidagi yer maydonlari, suv va yo'l infratuzilmalarini yaxshilash uchun 410 milliard so'm. Respublika nuroniy jamg'armasining moliyaviy imkoniyatlarini kengaytirish maqsadida jamg'armaga 45 milliard so'm. Yangi milliy jamg'armasiga nufuzli xorijiy oliygohlarda o'qishga yuboriladigan yoshlar sonini 5 barobarga oshirish uchun 80 milliard so'm qo'shimcha mablag' ajratilishi ko'zda tutilgan. Shuningdek 64.4 milliard so'm 2021-2022 o'quv yilidan oliy ta'lim muassasalariga davlat grantida qabul ko'rsatkichlarini 25%ga oshirish, ehtiyojmand oilalar qizlariga ajratilayotgan grantlar sonini 2000 taga yetkazish maqsadida yo'naltiriladi. Bundan tashqari tiklanish va taraqqiyot jamg'armasi xarajatlari 6.4 trillion so'mga oshirilmoqda. Oilaviy tadbirkorlik loyihalarini moliyalashtirish uchun tegishli banklarning ustav kapitalini oshirishga 1.3 trillion so'm ajratilmoqda. Xalq vakillari davlat byudjetiga kiritilayotgan o'zgarishlarni mamlakatimizda aholi bandligini ta'minlash, yoshlar va xotin-qizlar tashabbuslarini moliyaviy qo'llab-quvvatlash hamda ichki yo'llar va ichimlik suvi ta'minotini yaxshilashga xizmat qilishi nuqtai nazaridan ma'qullashdi.